Moskva va Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik ish stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif etamiz. Registratsiya, uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda O'zbekiston bozorlaridagi har kunlik valyuta kurslarini kuzatib borishingiz mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum. Bugun 2025-yil 10 oktyabr sanasi O'zbekiston bozorlarida dollar, yevro va rubl kurslarini olinishi va sotilishi bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 217 000 so'm, sotsangiz 1 215 000 so'mni tashkil etmoqda. Eski namunadagi 100 dollar kursi esa sotsangiz 1 210 000 so'mni tashkil etmoqda. 100 yevro kursi esa olsangiz 117 dollar, sotsangiz 114 dollarni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 170 000 so'm, sotsangiz 135 000 so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyatlardagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.